Qara. Mana. Bu bo'shroq qilingani. Bu qattiqroq. Bu sinmadi mana. Bu qattiqroq, baqqatroq ekanda. Hozir bu 170 bo'lsa, o'zi 170. Bo, tepaga ko'tarish 5 metrdan tashla. Mana, katta. Mana aka. Mana aka. Ana. Abu Tarba, ko'rishingiz mumkin. Kachtvasi vash o'tardi. Mana. Yaq olib-keng. Mana buni qisamiz, mana. Joyiga qaytib qolib beradi. Kak Amirzatir sifatida. Amirzatir sifatida. Bo'lganimiz. Ana. Ichida mana shu holatda bo'ladi. Ana. Qirsanganda aytaman. Ha. Mana bu shunday qo'yganmiz. Yurganini ham o'zi aralab ko'rsatib beradi. Tez kesamiz. Suv bilan bir yuvib yuboramiz. Qanchalik mahsul sotilgani mana. Mana ichida nima turganini suv bilan yuvsa ko'rinadi. Narsani topish qiyin bo'lyapti. Bitta for olib kelsak 1.5 tuy yetadi. Biz buni uncha tanimas ekan. To'g'ri. Buni endi to'g'ri xalqimizga yetib borguncha inshaalloh qayta-qayta video qilib tanishtirib yuboramiz. Keyingi videolarda bundan istashka qilishlarni ko'rsatib beramiz. Biz shakarni pishiryapmiz. Mana hozir ishlash jarayoni. Mana ke ishlash jarayoni. Hozir sovqin bo'ladi, endi ishlash jarayonini ko'rsatamiz. Ishlash davomida bu yoqqa tushyapti. Mana. Mana. Kasga qarab qoliplarimiz hammasi ham yetarli. Buniga 500 600 ming tagacha qo'yib yuboramiz. Barchaga yangilik salom, sizlar bilan Surxon Media hamda Surxon TV kanali. Bugungi kunda hammasi Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumanidan a'zolarimiz palistra blokdan, ya'ni sexdan ishlab chiqarishdan video qilib sizlarga tanishtirib o'tamiz. Uy qurmoqchi bo'lgan aka-ukalarimizga juda qulay mos kelayotgan ishdan, ya'ni palistra blokdan foydalanishingiz mumkin. Shuni tanishtirib o'tamiz. Adresi Surxondaryoda Sho'rchi M41 yo'li. Mana baliqxonasi hamma bilar ekan, Sho'rchi sentrgacha 8 km ekan. Xullas mana shu yerda ochilgan sex, bu taraf esa mana shu denovga chiqib ketayotgan yo'l, azoblari mana shu yo'lning ustida baliqxona mahallasi, hamma bilar ekan Sho'rchi baliqxonasi, mana shu bularga 8 km M41 yo'li. Xo'p, xullas mana shu yerdan Ahmadjon akamiz ishlab chiqarish sexini ochgan, mana shu ko'rishingiz mumkin. Abshirqa ham yozib qo'yibdi, palistra blok sovuqdan yuqori darajada himoya issiqlanadi, yuqori darajada sovuqsizdan xullas mustahkam uy quraman deganlar bo'lsa, marhamat. Hozir Ahmadjon aka mana shu ishlab chiqarishdan to'liq video davomida tushuntirib o'tadi va esa ishlab chiqarish sexlaridan ham video qilamiz. Assalomu alaykum Ahmadjon aka, zo'rmisiz? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Surxon media kanalining obunachilari, rahmat. Aka mana aka sexlarni ochyapsiz, palistra blok ishlab chiqarayotgan ekansiz. Obunachilarga, Surxon media obunachilariga, uy quraman degan aka-ukalarimiz, opa-singillarimizga sifatli mana aka ishlab chiqarish g'ishlarimiz, palistra bloklari chiqaryapsiz. Shulardan bir videoga ma'lumot berib va ularni qulayliklari va narxlari bilan tanishtirsak aka. Inshaalloh. Mana keling aka. Bu palistrol blok degani mana shu narsamiz hisobiga, bu nomi palistrol, shamol bo'lgani uchyapti. Ha. Probkaning original anosi. Shuni hisobidan blokning nomi palistrol blok. Ha. Rossiyadagilar ko'p biladi. Bu Yevropadan kelgan, Rossiyada ommalashgan palistrol beton deb yozsa internetda, Rossiyada buning panelni, domlarini ham quradi. Birmichkalarini ham qiladi, shuning maqsadidan steshka, lumbos hammasi qilinadi. Plitkalari ham qilinadi, plita. Bizda plita bor-ku. Mana keling, mana mana shu holatda teriladi, ha? Endi bitta savol, mana shu yerda boya ko'rdik. Bu ish joyi bor ekan. Bunga nima qilinadi aka endi? Endi hamma shu uyning burchagidan fundamentdan armatura chiqaramiz-ku. Ha. Shu armaturani chiqarib ketib, o'z ustida qulay, o'ziga qulay holat etib ko'taradi, 5-6 ko'tarib. Ha. Rastvorni solib trombobka qilib ketaveradi. Uyning burchagiga qilinar ekan, endi armaturada qilib beton qilib, mashaqqat bo'lmaydi-da, yog'och qoshdi, u bo'ldi demak. Yana ham mustahkam bo'laverar ekan-da. Ha. Bunday qitirilgan uylar bor, al ko'rsatam xudo xolisa. Vaqtimiz bo'lsa. Shunday terilgan uylar bor ekan, albatta ko'rsatamiz. Bu blokning holati mana shunday bo'ladi-da. Mana aka, misol uchun burchakdagi o'rtasiga dumaloq teshiqlar bo'lar ekan-da. Ha. Mana aka, palistra blok. Aka, bularni razmiri pina blokda, ha? Pina blokda. Nechiga necha bo'ladi razmerlari? Razmeri 60, aha, 30, yana 30 bo'ladi. 60 ga 30, qalinligi 20. Qalinlik 20 ekan. Mana aka, azobchilarimiz endi tashqariga taxlab qo'yibdi, ulardan tanishtirdik. Bu palistrol blok, mana bu yerda bir ma'lumotlarni
o'qiganmiz, tushuntirib ketaman bir ketin. Sovuqdan yuqori darajada himoya. Bu sovuqdan tarkibida xolesterol bo'lgani uchun kirib kelayotgan sovuq shariklarga to'qnashadi, ana to'siladi. Sovuq kam o'tadi. Qurilishi oson deyapti. Tejamkorlik. Bir oy usta boqmaydi-da, 3 kun 4 kunda usta bitirib ketadi. Katta-katta bo'lgan hisobidan. Keyin shovqin izolyatsiya deyapti. Shovqin o'tkazmaydi. Mustahkam shovqin ona bo'lsa-chi. O'tadi-yu, mustahkamroq. Qayta ishlov berish oson. Arra bilan osongina kesib qo'yiladi. Arra bilan. Mustahkamlik deyapti. Buni hozir xudo xolisa tepadan otib ko'rsatib ko'ramiz. Buni 10-etajda tilasa ham sinmaydi. Mustahkam. Shunaqangi elastichki ichidagi shariga narsa mustahkam narsaki. Kval bilan urib ko'rsatamiz. Mustahkam bilan ko'rsatamiz. Buna katta bo'lmagan vazn deyapti. Misolki abishni g'ishlarimiz bor-ku, pishgan g'ishmi, loy g'ishmi, ular 70 kilo bo'ladi. 40 deyiladi-ku. Bu 30. Shu bitta blokdan 70 kilo chiqadi. Bu 18 kilo chiqadi. 17-18 kilo. 3.5 barobar yengil deganda. Bundan umidlar ham rahmat ay deyoratda, bayaqi ustagi og'ir yuk yengillashgan hisobidan. Yuqori qurilish tezligi. Ha, tez bitadi deyapti. Ustob tejamkorlik bo'ladi, 3 kunda ustob chiqib ketiladi. Past issiqlik o'tkazadi deyapti. Issiq o'tkazadi, kam o'tkazadi. Demak, yozda salqin bo'ladi ekan bu. Diametrik o'lchovlari aniq. Bayagi burchaklari to'g'ri. Hamma tomon 20, 30, 60, bunaqa bir tomoni 19.5 yo 20 emas, standart 90 chiqadi. Butunlay ekologik toza deyapti. Bu toza, hech qanday shubha bo'lmasa kerak. Mana bu chet ellarda biz ko'rganmiz, o'zimiz foydalanganmiz. Shu ovqatni o'zingiz olib ketmasangiz, shuning plastmassa, plastmassa olib kelsang ularda. To'g'ri. Shu plastmassa idishlarga ovqat solib beradi. Ham u idish toza bo'lganicha solib beradi. Bo'lmasa ekologik tomondan undan ses qaytaradi u narsani. Toza bu narsa. Issiqlik izolyatsiyasining yuqori darajada. Issiqlik mana hozir ommalashyapti-ku, Rossiyalarda bor edi, hamma joyda. Devor qilib, devor tashqaridan o'tiblit qiladi-ku, o'tiblit. O'tiblit qilish shart emas bunga, chunki ana tarkibida o'zi bor o'tiblit qiladigan mahsulot, pinoplast. Obshib ketadi. Ham qurilish davomida obshib ketadi, undan ham tejaladi. Asl zarar. Yong'in xavfsiz. Buni xudo xolisa yoqib ko'rsatib beramiz, yonmaydi. Yonmaydi. O'rnatish oson. G'ishtishni ko'tarib qo'yib osongina. Kafelnikli yoki pinalov deyiladi. Xullas xususiyatlari ko'p. Endi bunda faqat g'ish qilinmaydi. Uyning ichi stashka qilinadi. Yolong'a qo'ysangiz, oyog'ingiz iliq bo'ladi. Agar abishni stashka bo'lsa muz bo'ladi. Shunday. Yeringizda zaxta ushlab qoladi, issiq bo'ladi. Loy suvoq qilamiz-ku uyda. Endi oldin Sayfullo, Nasrullo deb hamma odamlar yig'adi. Unaqa odam bekarchi odamlar yo'q hozir. Shunday, hashar yo'q. Hozir biz qopga solib beramiz uni. Qopga solib beramiz rastvorini. Shuni ovorib yoyadi. Ustalar ham mazza qiladi, chunki u yengil. Loy qilib, somon qilib qiynalib o'tmaydi-da. Tayin maqsadga olib boradi, shuni yoyadi. Istashgan bo'lib yurar, ona bir. Shunda uy juda tikak termiz. Mana ruslarda teplo blok deydi. Rossiya kanallarini ular YouTube'da yozsa, sami teploblok deb yozadi-da ruslar. Bu palestroblok chiqib keladi birinchi o'rinda. Rossiya bozorida teploblok deb ana bo'lganda. Xullas, qo'llangancha tanishtirdik. Hali xalqimiz buni uncha tanimas ekan. To'g'ri. Buni endi to xalqimizga yetib borguncha inshaalloh qayta-qayta video qilib tanishtiraveramiz. Buni bilgan odam, men bayaqa 3 yil oldin boshlaganman, o'sha mahsuloti sal yetishmay ham vaqtimiz bo'lmay to'xtab turgan edi. Endi boshladik. Shu davomida men kuzatardim. Rus kanallarida ana yozadi-ku tagida. Ha. Nima yozadi? Kommentariya. Kommentariya yozganda tog'am qurdi zo'r ekan uy. Ammam qildi zo'r ekan, o'rtog'im qildi zo'r ekan. Faqat bitta joyga kelganda narxi qimmat ekan, men ham qilardim dedi-da. Buning narxi qimmat bo'lgan sababini ham tushuntiraman bo'lsa. Buning palestrolovi chetdan keladi, Yevropa, Eronlardan, Xitoylardan keladi. Dollarga kelar, qimmat keladi.
qimmat kelgan hisobidan narxi qimmat. Qimmat is sifati ham shunga yarasha. Misol boshqa buloqlar ham bor-ku. Arzon arzon narxga bitadi, sifati ham shunga yarasha. Misol yana misol gaza blok bor. Masalan gaza blok liniya ham bor. 10 ming agar chiqarib sotsam 17 ming 18 ming sotaman. Chunki uning xarajati shunga olib keladi, sifati ham shunga yarasha. Ana buning sifati yuqori, narxi ham shunga chiqib qora xarajati. Mana bu bir xillar kelyapti hozir, ko'ryapti-da yo'lning ustida. Pina blokmi deyapti. Yo'q, bu pina blok emas. Pina blok 10 ming, bu nimaga bunaqa deb narxini so'rayapti. Sababi buning o'zi xarajati 20 ming oshib ketadi. Ikkita pina blok narxidan oshib ketadi. Xarajatining o'zi. Shunaqa. Endi buni biz original shirib tayyorlayapmiz. Buni sexning ichidan tushuntirib ko'rsatamiz. Ahmadjon akamiz holdinggacha ma'lumot berdi. Mana katta sex qurganlar berdi. Xo'p, katta sex qurganlar mana sexda mana ishlab chiqarishda, ya'ni qilyaptilar mana apparatlarni olib kelib, mana shu mahsulotni yana ishlab chiqarish, mana ki polistirol bloklarni ishlab chiqaryapti. Mana ki ko'rishingiz mumkin, mana bu tarafdan qo'yilgan. Xo'p, aka endi buni boyaki oq bukkali bilan keyin sement aralashtirib quriladi-da. Ha, hozir biz mahsulotni mana boshqa joylar, O'zbekiston boshqa joylarida 99% narsa atxoddan qilinadi. Atxoddan ham ko'rsatamiz, o'zimiz ham foydalanganmiz. Biz atxod bizga muammo bo'lgani uchun drablikdan chiqarilgani. Muammo bo'lgani uchun biz o'zimiz shakarni olib pishiryapmiz. Mana hozir ishlash jarayoni. Mana ki ishlash jarayoni. Hozir shovqin bo'ladi, endi ishlash jarayonini ko'rsatamiz. Seximiz bu polistirolda o'zimiz shitiryapmiz. Original mahsulot. Hozir mana tepaga tushyapti bunkerga. Aha. Buni spemetrimiz bor, chetdan olib kelganmiz Rossiyadan. Ha. Undan olib bunkerga tushib, bundan baqayapti, chetdan olib kelgan. Yerdan chiqaryapti mana. Ha. Bu ishlash davomida bu yoqqa tushyapti. Ha. Ana. Ana. Chiqaryapti, ha? Ha, hol. Nam holatda tushadi hozir. Nam holatda chiqqanchami quritamiz buni. Ha. Quritib keyin bu ichkariga tashlaymiz. Bunga tashlaysizlar. Yerga quriydimi, nima bo'ladi? Ha, quriydi. Ha. Biz sirkadan quritib, quritish uchun girda setkali qiyamiz, havo kiradi, yana ham quriydi-da. Ha, quriydi. Mana kabellarimiz sexdan video qilamiz, mana bu tarafni bunkerda tortib oldi. Mana. Yerga qomadi, tortib oldi. Endi bundan u bunkerga tashlaydimi? Ha, buni xullas tashlab hozir biz ishni yangi boshlaganmiz, to'liq ana bu texnologiyani qilib olganmiz hozircha. Mana bu yerdan ketadi. Bundan qanaqa turba ketadi-da tepadan? Ha, borib meshalkamiz bor. Bundan chiqib mana qurigandan keyin-da. Ha. Tepadan borib xuddi ana qanaqa bunker qilamiz. Ha. Tepadan bunker. Yerdan tushadi, ha. Maxsus bunkerimiz bo'ladi. Ochib meshalkaga tushadi. Mana suvimiz ham shundan tushadi, qumimiz ham u tomondan. Keyin mana bu mahsulotimizdan mana. Shu mahsulot original bo'ladi. Drablik emas, original. Chetdan kelar ekan-da. Chetdan dollarga kelar, qimmat keladi. Qarang, qo'lga o'zi yopishib qolar ekan. Mana. Bitta qoqamiz tushadi. Keyin bundan qoliblarga rastvor bunga tushadi-da aka. Ha. Hozir endi siromiz kam. Hali 3 kun 4 kunda siromiz keladi. İşte boshlaymiz. Zakazlar olyapmiz. Boshlaymiz. Zakazga qarab qoliblarimiz hammasi ham yetarli. Kuniga 500 600 mingtagacha qo'yib olaveramiz. Zakazga qarab. Bu markasi kichik sementdan qo'yiladi. Bu sement 500 marka qo'shiladi aslida. 450 marka qo'shyapmiz. O'zimizning 400 markadan chiqmaydi. Ha, 450 marka sement qo'shiladi. U aslida 500 marka ekan. 500 marka sementdan olib 450 marka yaxshi sementdan qo'shish kerak ekan do'stlarimiz. Bu mana bitgan jarayonlardan tayyorlari. Mana baquvat. Mana g'azovchilarimiz mana tarafda ham qo'yilgan ekan-a. Bu qolibi nechtalik bo'ladi buni? 24 talik bo'ladi. 24 talik, ha. Mana aka, bu endi qancha vaqtga quriydi aka bu? Shu bugun qo'ydik, ertasiga yechib olib yuboramiz. Bemalol yechib olib taxlayversa bo'ladi, ha? Ha, yechib qo'yilgan o'zi. Ha. Yechib qo'yilgan.
Sınavda ötkeşin azal mıydı? Mayda kalpiye mi var bunu? Herkıl razmırge kalplarımız var. Herkıl razmırge kalplar var. Azal çağımız bana sehtan işlep çıkarıştı. Bana ki video gibi kursiyemiz cüda kulay. Azal yana batası tanıştırıp blokun sıfatını hem kurup utamız albette. Blokunu az testere kuramız. Yani sıfatını Amazon aki az kursat ve yana malumot beradı. Ne o zaman aklıma geldi? Amazon aki bu blogda yine tanıştırsak sıfatı hakkında obulaçlar ki. Yani kursu. King, bir aklına okuyun. Ana. Bu plus protlisi kamera ağı bu. Yumuşak rak kılıngan. Bu protlisi bakuat rakı. Bakuat rakı. Yine biraz ikhilini sınavdan ötkazamız. Lubbe ötkazı biramız. Bana hazır. Uramı. Hala. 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 Ana. Bu boş rak kılıngan. Bu katlı rakı. Bu sünmedi bana. Bu katıroy, bakatıroy yanda. Ana alıcılarımız blokta sıfatını kurşingiz mümkün. Yakında da mı kurşlaman? Ana ki kurşingiz mümkün. Sımbadı, ne kullanıyordu? Kaç sıfat zor eken de kula? Bakuat. Bakuat eken. Bu palvan, blokların palvanı işte de. Bloklar sultanı. Udvarı. Sultanı. Şimdi tepede bir taşıp kurşlamız. Ana ki alıcılarımız blokta, ana ki plasta blokta sıfatını akamız. Kursat yaptı ana ki, tevadan hem taşıp kurşayan mümkün. Olay siz ana, uzun gizem kelip kovalgı. Hey, lübbayın taşıyabirin aka. Lübbayın taşıyabir, olup. Tepeden tohta indi. Ağzı bir 1.70 misa, özü 1.70. Vaa, tepeden kurtarmış, 5 metrin taşı. Ana ki, oh, udarı. Ana ki, yok. Tutulup, sınıp gitgeni yok. Bana burçağa gel, ne oldu? Bana yarı bitti taşı. Yana verin. Ha. Blok titilip gitmeni, kaç sıfat zor iki azam çağırmış. Başkası taşı, bu boşluğa etkildi. Ana ki. Ola gani taşıp kuramız, yine bitti taşıp kuramız. Sonra titilip parça bu gitgeni yok. Ana ki. Ana. Azam çağırmış bana, kurşingiz mümkün. Kaç sıfat var şu dar, sol çıkıp kırılışı mümkün. Peki kaç sıfat zor. Orduk, kursattık, taşadık. Sınmagan sebebi bana karın. Sınmagan sababi yakından kursattın da yak ofkin bana bunu kısamız bana joyga qaytib qolib beradi kak amir zatır sıfatı amir zatır sıfatı bu yer kımırda gendeyim alaka içide kak kımırda itti yer tırışına vermeydi yine duruyor ha tırışına vermeydi o yengil boladı ham tırışına vermeydi har taraflama kulay eken bana kesip tarlap koyganımız ana içide manşa halatla buladı kırslan gendeyken ha Mana bu shuna qo'yganmiz yuza qismini tarkibi qanday turgani. Buning tarkibi simin, qum, ezdo degan mahsuloti bor. Keyin boyagi biriktirish uchun somonga o'xshatgan anasi bor. Fibra balokna qo'shiladi. O'zin narsalari bor ekan. Mana bu urilganini aralab ko'rsatib beradi. Mana aka azonchamiz urilganini ham o'zi aralab ko'rsatib beradi. Tez kesamiz. Mana kesish jarayonlari ham juda qulay. Ustalarga ham qiyinchilik tug'dirmar ekan. Tez kesilar ham Uy tez ko'tariladi, ish tez bitarganda. Mana, tez ana bu. Bayağı aytishim mumkin-da, bayağı mustahkamini urib ko'rsatib berdi. Ha, deb mana o'zini kesib beryapmiz. Shu narsa. Mustahkamini kesib ham ko'rsatib beryapti akamiz. Mana endi hozir tarkibida aniq ko'rinishi suv bilan bir yuvib yuboramiz. Buna qilgan. Suv bilan bir yuvib yuboramiz. Qanchalik mahsul ishlatilgan mana ki. Mana ichida nima turganini suv bilan yuvsa ko'rinadi, yaxshi. Ha, tinaroq ko'rinadi. Mana. Mana ki. Bu original sharikdan qilingan, atxuddan emas. Endi aka bularni ko'rsatamiz. Bularning narxi qanday bo'ladi aka? Endi donasini necha pul bo'ladi? Bir kubasi necha dona bo'ladi? Eng qiziq joyi, asosiy joyi. Keling mana. Bunda ikki xil narsa abraziz qildik. Aha. Ikki xil narsa. Keling yaqinroq kelaverasiz. Mana. Bu original o'zimiz shiramiz. Ha. Bu qimmatroq bo'ladi. Bu atxod. Bu atxod. Bu probkamiz mana. Mana shu probkani drablikdan chiqarganda atxod hosil bo'ladi. Ha. Atxod ikkana vtorichka deyiladi. Bular yaxshi. Bular yaxshi, ikkalasi zo'r sifat, bir xil. Endi bu yaxshi bo'ladi originalisi.
Bunu özümüz için harcat katta bunu. Harcat katta, kımmat geladı. Misol, bitta qışımız tanırağı. Bu atxoddan çıkarsak 22-23 000 bo'ladi. Bir dona qışdin. Narxı. Agar özümüz şirip, originalini qilsak 25 000'dan ziyodroq bo'ladi, plus minus. Qayta ishlab chiqaradi. 1-2 000-3 000 o'ynaydi. Ha. Endi bunu biz bu narsani topish qiyin bo'lyapti. Bitta for olib kelsak 1,5 ta yetadi. Ha, shunaqa. Shuning uchun bu bo'lmagan payt bundan chiqaramiz. Kelgan klientga qaysi to'g'ri kelsa yoki tanlash imkoni bo'lsa tanlaydi. Buni hisob 2000 qimmat qilib beramiz. Bunisi bo'lsa 2000 arzon bo'ladi. Arzon bo'ladi. Sifatli ekan, hammasi bir xil yaxshiroq, ha? Hali keyingi videolarda bundan stajga qilishlarni ko'rsatib beramiz. Stajga qilingandan keyin shundan davomdan turmushga qilinadi yana. Stajga qilingan va esa uy ko'tarilganlarni albatta video davomida ko'rsatib beramiz keyingi videolarga albatta. Keyin bayagi ba'zi bir odamlar qimmat deydi-ku. Qimmat deyotganlarga buni biz arzonlashtirishga qilyapmiz, lekin juda muammo mana shu narsani aytdimki hozir. Bir foro topib kelsak 1,5 ta yetadi. Ha. Masalan, men kommentariyda har qancha odamlar xalcha yozish mumkin. Har xil fikr bildiradi. Qimmat deydigan odamlar mana shuni bir foro bizga topib bersin. Qiyin bilar, topolmay qiynaladi. Chetdan dollarga keladi-da bular o'zi. Hamma ishning mashaqqati bor, buning ham o'zining mashaqqati bor, muammosi bor. Endi biz xalqqa arzon qilish yo'lini o'ylab, oxiri mana shunaqa to'xtab turibmiz. Qani edi bir arzon bo'lsa. Mana aka a'zochilarimiz Ahmadjon aka blogda sifatini ko'rsatdi va esa narxlarni ham tanishtirib o'tdi. Ikki xilda qilinadi, narxlar ichlari qanday ishlab berilgan. Mana tevadan ham otib ko'rdik, kol bilan ham urib ko'rdik, arralab ham kesib ko'rdik. Mana shunday ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan. Endi ko'pchilik misol uchun bilmasligi mumkin, kimlardir bilishi mumkin. Mana shunaqa palistra bloklarni yo'lga qo'yibdi. Qarang, yosidin. Keyin yana bir ikkita anolarimiz bor, keyingi videolarda qilamiz. Buni suvga solamiz hali. Ha. Suvga solamizda suvni o'ziga qabul qilishini bilamiz. Bu bloklar ichida eng suvni kam tortadigan mana shu. Sababi mana bu narsadan suv o'tmaydi-da. Ha. Suv o'tmaydi. Endi bu o'sha turibdi-ku, suv o'tmaydi. Mana boshqa bloklarda suv o'tishi ko'proq bo'lsa, bunda kamroq. Buni men o'zim aytmayapman, mahsulot sotishim aytmayapman. Rossiya telekanal anolaridan, YouTube'lardan yozsin, polistirol beton deb yozsin. Bizlar polistirol blok deb o'rganganmiz O'zbekistonda. Polistirol beton deb yozsa, xohlagancha ma'lumot bor. Polistiroldan panelli uylar quriladi. Juda ko'p narsa qilinadi. Internetdan ham misol yozib ko'rib, yana ham tushuncha olish mumkin ekan-da ko'proq. Ustida bor hammasi. Boyagi ko'p tarmoqlida bu, ko'p narsaga ishlatiladi. Boshqa bloklarda ko'p narsaga ishlatilmaydi, chunki ularga ana xususiyat kamroq, buni xususiyati ko'proq. Buni xususiyati ko'proq ekan, masalan, batafsil tanishtirib berdilar va narxlarni ham aytib o'tdilar. Keyin bitta yana plus tomoni aytilishi qimmat bo'lganman, uy qurganda ustidan tejamkorlik, undan keyin umr davomida bayagi yoqilg'i, bular gaz yoki ko'mir, ana shularni tejaladi. Masalan, 10 kilo yoqatamiz bir kunda 5 kilo yoqadi. Ko'mir ham yaxshi tushib turadi. Misol, svet ham hozir chegaralangan kilovati. To'g'ri. Svet ham yozning kuni konditsioner 3 marta o'chmayotgan bo'lsa, 1 marta o'chmansa uyda ushlab turasiz sixligini. Sovuqligini ham ushlab turadi. Sovuqligini ushlab turadi, sababi bitta misol, mana yo'lda Andijon biroz sotyapti-ku. Ha. Shu Andijon marojni anosi probka. Probka mana shunaqa nima bo'lganda o'zi? Ha, shu narsa probkaning asli mana bu. Shu, mana shu turibdi-da. Probkaning asl materiali mana shu. Ana sizlarga ochiqcha ana nima? Isbot. Shu marozichilarga so'rayman. Qancha vaqt turasa 1 kun turadi dedi. Boshqa mahsulot, boshqa materialdan qilsak qancha vaqt turasiz desam, yarim soatga borib erib ketadi-ku dedi. Shunday. Xuddi shunaqa. Buni qachon zo'r? Termos. Bunday aytganda, termos hosillar qiladi. Sotuvda turibdi-da. Sotuvga mana chiqarib boshladik. Hozir 1000 ga yaqin blogimiz bor. Ha. Zakazlar asta boshlanyapti. Endi buni razmeri ham katta, uyda kamroq ketadi, ham tezroq bitadi. Keyin buni plechnik klei bilan teraveradi. Keyin tash tarafiga, ichki tarafiga rotpan bilan ham yoki plechnik kleidan ham aridrovka qilib, yana ham bezatish mumkin-da. Xullas tez rasxod, misol uchun shikatrukadan ekonom, rotpandan shuvash mumkin yoki plechni
Klitort orientirovka qilib, travintin yoki dojli qanaqadir fasadlar berish mumkin-da, qulaylik taraflari juda ko'pda. Mana aka azomchilarimiz Ahmadjon aka bilan qo'ldan kelgancha tushuntirdik. Ayniqsa uyni burchaklariga armaturadan bilan ko'taraman desangiz, mana burchaklar ustiga tishli bosh tishli armaturalarni qo'yib ko'tarib chiqishingiz mumkin. Bloklarimiz sotuvda turibdi. Sexdan yana video qilib, albatta batafsil tanishtirib, keyingi videolarga ham yana qurilayotgan uylar jarayonini ham tanishtirib, sexdan mana shu palastra bloklarni qo'yish jarayonlarini ham ko'rsatib chiqardim. Sexlar ishlayapti, sexda yana boyaqlarni obrabotka qilib, xullas ish jarayoni bo'lyapti. Yana bir xilda tushunmagan bo'lishi mumkin. YouTube'dan sochi aka aytganda, bemalol palastra beton deyiladi Rossiyada. O'zimizda palastra blok deydi. O'zimizda vodiyda, Toshkentlarda bor. Bor. Samarqandlarda bor. Palastra blok deb bo'lsa, mana biz ham yozib qo'yibmiz. Agar Rossiyadan ko'raman desa, palastra beton deb yozadi. Xohlagancha chiqib keladi ma'lumot. Katta-katta gigant zavodlar chiqaradi. Palastra blok haqida ham to'liq ma'lumot berib o'tdi Ahmadjon akamiz. Bemalol ekranda raqamlarga bog'lanib, palastra bloklarni narxlari bilan kelishilgan holda sotib olishingiz mumkin. Bemalol uy ko'tarishingiz mumkin. Keyingi videolarga albatta ish jarayonidan ham video qilib, qurilgan uylardan ham video qilib sizlarga taqdim etamiz.